Aziz opa, o'zini narxidan ham arzonga berib yuboramiz ham shuncha narsani. Joy bo'shatish deysizlarmi, likvidatsiya deysizlarmi, bizni o'zini narxidan ham arzonga ushbu ko'rib turgan mahsulotinglar, trimoyimizni, chesterimizni va tumbalarimizni o'zini narxidan arzoniga berib yuboramiz. Xo'p, trimoyimizni 100 dollarga berib yuboramiz. Oynasi bilan bo'ladi. Chesterimizni ko'rishingiz mumkin. To'rtta tortmali, juda qulay va zo'r qilib ishlangan. Bu yoqda trimolarimiz bor. Mana trimolarimizni hammasida oynasi bor. Oynasi yo'q deb o'ylamanglar. Mana ko'rishingiz mumkin. Juda chiroyli qilib ishlangan va juda sifatli mahsulotlarimizni o'zini narxidan ham arzonga berib yuboryapmiz. Xo'p, bularimizni 50 dollardan, 50 dollardan. Xo'p, bu yoqda chesterimizni 100 dollardan, tumbalarimizni 20 dollardan. Xo'p, olib kel. Mana bu yoqda kattagina trimoyimiz bor. Buni ham 100 dollarga berib yuboramiz. Mini komfortni tumbasidan mana 25 dollardan berib yuboramiz. Bu mahsulotlarimizni tez bizga aloqaga chiqib, joyimizga kelib bemalol xarid qilishinglar mumkin. Soni juda chegaralangan. Buni sizlar kelib ko'rib o'zinglar bilan olib ketishinglar kerak. Доставка miz yo'q, faqat o'zinglar Yandex chaqirib, доставка qilib uylarga olib ketasizlar. Tezroq xarid qilishga shoshiling. Bularni soni chegaralangan. Ertaga qolmay qopti deb afsuslanib yurmang. Shu videoni shundoq tanish bilishlarga jo'natib qo'yinglar. Kelinglarimiz xursand bo'lishsin.